Assalomu alaykum do'stlar. Bugun sizlar bilan g'alvirsimon suyak va pastki burun chig'anog'ini o'rganamiz. G'alvirsimon suyak topografiyasi bu burun bo'shlig'i va miya asosini bir-biridan ajratib turadi. Mana bu yerda qizil bilan keltirilgan. Bu suyak nima uchun g'alvirsimon suyak deyiladi? Uning 3 ta yuzasi bor. Birinchisi bu g'alvirsimon yuzi ve galvar teşikleri lamina it foramina cribrosa. Perpendicular yüze lamina perpendicularis ve orbital yüze, yani göz kasasının medial yüzesini hosil etken lamina orbitalis. Lamina cribrosa miya asosidan ham ko'rinadi. İki tomonda joylashgan. Onun ortasidagi o'simtaga krista galli xo'roz toji deyiladi. Xo'roz tojining ikkita qanotchasi bor. Ala krista galli deyiladi. Qanotchalar va peshona suyagi o'rtasida kurt teshik hosil bo'ladi. Lotinchasiga foramen cecum deymiz. Endi tepadan ko'ringanda mana keyin egatlar ko'rinadi. Bu egatlarni hozir aytaman. Yana cellula et maydalis, ya'ni g'alvir kataklari ham ko'rinadi. Bu kataklarga peshona suyagi sinuslari va ponosimon suyak sinuslari bilan birikib ketgan bo'ladi. Mana yon tomondan ko'rinishi, mana o'sha egatlar peshona suyagi bilan birikib g'alvirsimon suyakning oldingi teshigi va g'alvirsimon suyakning orqa teshiklarini hosil qiladi. Mana perpendikulyar yuza ko'rinadi. Shu yon tomondan. Endi pastdan ko'rinishi, pastdan ko'ringanda nimalar ko'rinadi? Cellulite maydalislar bor, laminate foramina cribrosalar ko'rinadi va bu yerda yuqorgi burun chig'anog'i, conjunctalis superior va o'rta burun chig'anog'i, conjunctalis media. Endi pastki burun chig'anog'i. Bu suyak conjunctalis inferior deyiladi. Mana topografiyasi. Mana yuqorgi burun chig'anog'i, o'rta burun chig'anog'i va pastki burun chig'anog'i. Unda 3 ta o'simta bor. Processus lacrimalis, ko'z yosh o'simtasi, processus etmoidalis, g'alvirsimon o'simta va yuqorgi jag' o'simtasi, processus maxillaris. Mana shu bilan bugungi o'rganmoqchi bo'lgan narsalarimiz tugadi. Hammaga rahmat. Why don't you love me, love me, love?